Yodingizda bo'lsa kerak, Umman guruhi solisti yo'l transport hodisasi oqibatida koma holatiga tushib qolgandi va hamon u reanimatsiya bo'limida ekanligini ma'lum qilishdi. Va bugun 14-noyabr kuni sobiq Umman guruhi a'zosi Jasur Rafiqov og'ir xastalik sabab bu hayotdan ko'z yumgani ma'lum qilindi. U bir necha oydan buyon saraton kasalligiga qarshi kurashayotgani aytilgandi. Marhumning oila a'zolari, yaqinlari va hamkasblariga ta'ziyamizni bildiramiz. Alloh haqqi, u odamlarning yaxshisi edi, kechirimlisi edi. Bolaligimizdan meni o'zidan ustun qo'yardi. Men qo'rs, u aksincha, nihoyatda muloyim edi. İnşallah onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin yanlarında uçuratamam. Kimge yaman kimge yakşıra, aybımızı keçirsen Allah. Max.